Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Uz kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda sizlar bilan 3.2 yangilanishda keladigan yangiliklar va skillar haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta o'tgan safargi videomizda 2000 like bo'ldi. Demak, ushbu video rozgirishi natijalari e'lon qilinadi va g'oliblar aniqlanadi. Bugungi videoda ham sizlar bilan yangi rozgirishni o'tkazib yuboramiz. Rozgirishda ishtirok etish uchun ko'rayotgan videoingizga like bosasiz. Joni Uz YouTube kanaliga obuna bo'lasiz. Bizani Telegram kanaliga o'tib, 5 Royal Pass deb nomlanadigan postda pastida qatnashaman degan tugma bor. O'shani bosib qo'yasiz. Ushbu video 2000 like to'playdigan bo'lsa, biz rozgirish natijalarini e'lon qilamiz. Demak, biz boshladik. To'g'ri, kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Arzon narxlarda 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim. Telegram kanalimda ham bor narxlar. Menga murojaat qilaverasizlar. Joni to'g'oni o'zlaridan. Bizda 3.2 yangilanishdi. 1 emas, 2 emas, 3 emas. Umumiy hisobda 6 demak ultimate kostyum bo'lar ekan. 5-tasi prostoy ultimate, 1-tasi esa celi. Alohida ultimatedan tashqari chiqadigan 2 oy mobaynida turadigan munaqangi alohida ultimate. Bilasizlar, ultimatedan tashqari qo'shimcha honor degan ultimatelarimiz ham chiqardi. Demak, bu yerda honordan tashqari yana 5 ultimate sizga taqdim etilar ekan. Hozircha ular bo'yicha 1-2 taxminiy rasmlar bor, mana sizlarga men taqdim etaman. Bular PDP case'dan ultimate mumiya qaytadi, undan tashqari yana PDP orqali yangi ultimatelarni bizga taqdim etishmoqchi ekan. Kelajakda albatta Panterani ham, Kogalarni ham birgalikda ko'rishga harakat qilamiz. Undan tashqari bu yerda yangiliklardan bizda Dragon Ball bilan qaytadan yangi kollaboratsiya bo'lib o'tar ekan. Demak, 3.2 obnovleniyada bizda Dragon Ball bilan kollaboratsiya bo'lishi mumkin ekan. Yana qaytadan kollaboratsiya va yangi skillar ham birgalikda qo'shib, eskilari bilan birgalikda, demak, qaytariladi va yangilari ham qo'shiladi. Kutamiz 3.2 obnovleniyada siz ham Dragon Ball skinlarini, uni eventi yoki boshqa narsalar emas, faqatgina skinlarni qaytarishadi. Siz ham kutyapsizmi? Albatta izohlarda yozib qoldirishni unutmanglar. O'tgan safargi videoda sizlarga, ya'ni killarni hisoblash stat-trek haqida gapirib o'tgan edim. Mana bu yerda tugmalarni sozlashga kirsalaringiz ham beta versiyada stat-trekni, demak, joylashuv nuqtasini ko'rishlaringiz mumkin bo'lar ekan. Bu skin bilan bog'liq deb aytishyapti. Demak, qaysidir skinga bizga stat-trekni, ya'ni killarni hisoblash soblagichini qo'shib berishar ekan. Albatta, bu juda ham ajoyib. Men ushbu skinda shuncha kelganman deb aytib yurishlaringiz mumkin bo'lar ekan. Bu yerda yangicha marketingni o'ylab topishibdi va demak, siz bu yerda A7 Royal Passning full kostyumini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Royal Passning bu yerda emotsiyalar ham taqdim etilgan bo'lishi mumkin. Ushbu emotsiyalarda siz Royal Passdan chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib kostyumni 3D obyekt tarzida ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib qilib tayyorlab berilgan. Bu yerda o'tgan safargi vertolyot haqida gapirib o'tgan edim. Bu yerda vertolyot turadi. Agar o'sha vertolyot sizlarda mavjud bo'lsa, unda sizlar uchib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Demak, sizga tegishli wingman bilan jihozlanmagansiz. Demak, wingman sizda yo'q va bu yerda skinga qarab sizni hurmatingiz degan marketing amalga oshirilgan. Juda ham ajoyib marketing. Royal Passni bu yerda kostyumini ko'rdingizlar. Huzur, yangicha marketing odamlarni qiziqtirish va free to play igroklarni Royal Pass sotib olishga qiziqtirish mavjud bo'lgan. Demak, bu yerda kemalarni joylashuvini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Hozircha kemalar o'z joyida qolyapti. Men boya ko'rgan paytimda, kirgan paytimda o'zgina boshqa joylarda ham joylashdi. Ya'ni doimiy bir xil mestada bo'lmaydi.
boshqa joylarda ham joylashishi mumkin bo'ladi. Kemalar qo'yingandan keyin bu yerda uni logotipchalari ham paydo bo'ladi. Hozir agar logotiplar chiqadigan bo'lsa, sizlarga ham qo'yib ko'rsatishga harakat qilaman. Logotip cho'ta chiqmadi. Hozir yana bir sakrab ko'rib, kemani yonida masalarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mana ko'rsizlarmi, aytganimdek, o'sha doimgi mestasida emas, mana bu yerda farmda va gatkani tepasida kemalar joylashgan. Manda esa 1 kapega yo'q, mana bu yerdan mashin olib, yesicho borishga harakat qilib ko'raman. Kartaga qarasalaringiz, kemalarda joylashgan logotiplarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Ikkita kemani ham joylashgan joylari 100% ko'rinib turadi. Mana bu yerda qayta tirilish kartasini taqdim etdi doimgidek, ya'ni 15 daqiqa bilan boshlanadi. Bu yerda lutlarda o'zgarishlar haqida gaplashib o'tamiz. Bu yerda o'sha korobkalardan o'tgan safargi obnovleniyalarimizda korobka qo'yilgan edi, lekin ichida hech qanaqangi lut yo'q edi. Mana bu yerda men korobkadan lut olib ko'rdim. Bu yerda normal lutlarni taqdim etishdi. Mana shu korobkalardan ham o'zlaringizga kerakli boshlang'ich lutlarni olishingiz mumkin bo'lar ekan. Yaxshi, jetpackni olamiz. Jetpackda o'zgarishlar, ovozda ozroq o'zgarishlar qilishdi va obyektlar haqida. Mana bu yerda to'rburchak narsa chiqib kelardi. Endi bu yerda tosh tarzida, tosh shaklida chiqarib berishyapti. To'rburchak narsa emas, tosh, juda ham ajoyib. Yaxshi. Hali yana obnovleniya bo'lsa, balki obyektni yana o'zgartirishar. Lekin hozircha obyektimiz mana shunaqangi ko'rinishda 3D shaklda bo'lar ekan. Juda ham ajoyib. Yaxshi narsa. Endi bu yerda mexani chaqirish degan tugmani ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi va bunaqangi aylanadi. Animatsiyalari bizda o'zgartirib qo'yilgan. Demak, mexani animatsiyasi juda ham katta o'zgarish qilinmagan. Orqasida o'sha shakllar chiqib keladi. Lutlarda o'zgarishlar yo'q. O'sha aytganimdek, bu yerdan hattoki flare gunni ham topishlaringiz mumkin bo'ladi. Agar flare gun qo'yilgan bo'lsa, u shunchaki random tarzda keladi. Doimiy flare gun bo'ladi deb hech kim ayta olmaydi. Bu yerda barchasi random shaklda, demak, lutlar bizga joylashtirib beriladi. Juda ham ajoyib tarzda, demak, taqdim etilgan. Nimaga haydashni bosamiz, dancing yo'qolibdi. Oldin bu yerda bilsalaringiz dancing turardi, hozir dancingni olib tashlashibdi. Yaxshi, haydash va bu yerda uloqtirish degan tugma bor ekan, juda ham zo'r uloqtirish animatsiyasi paydo bo'ladi va bu yerdan sakrab ketish animatsiyasi bo'lar ekan. Juda ham ajoyib. Yaxshi, orqasidan qanaqadir suvlami bir nimalar chiqib turardi va mana bu narsalarni bizga taqdim etishgan ekan. Endi men pastga tushib olaman va sizlarga ovozlarni eshitirishga harakat qilaman. Ovozini juda ham zo'r qilishibdi. Haqiqiy robotni ovozini eshitishlaringiz mumkin bo'ladi. Agar men hozir eshitilsa, mana boshqarishlari menimcha sizlarga ham boradi. Gapirmasdan. Ovozini eshitsizlar, ovozlari shunchaki super. Endi bunda ham animatsiyalarni ko'rib o'tamiz. Toshni olib chiqish animatsiyasi ovozlari bilan birgalikda. Ovozlari bilan kontraktorni ko'tarib bo'ladi. Ko'pchilikda xayollar o'tgan narsa. Yo'q, asosiy bo'lmagan. Bu yaxshi emas. Bunaqangi obyektlarni ham ko'tarish imkoniyati bo'lganda edi. Matrla bo'lar edi dedik-ku. Xo'sh, bu traktorni ko'tara olmadik. Bu yerdan hozir agar bot topadigan bo'lsak, biz sizlarga kilini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Oldingi videolarimni ko'rganlar sezishi mumkin, bu yerda sakrash animatsiyasi ham ancha o'zgargan. Haqiqiy robotga o'xshatib tayyorlab berishgan. Qo'llarni o'zgarishi juda ham zo'r animatsiyalardan foydalanishgan. Magnit bilan o'tgan safargi videolarimizda juda ham ko'p baglar mavjud edi. Ancha-muncha baglarni bu yerdan yo'qotishdi. Mana ujuman dropni olib, daje sakrab tomlaga chiqishi mumkin.
Zür mü? Vapşi mazza mı? Ben de yana ozro bag buldu. Nima gerdir? Endi yana tomga chiqishga harakat qilib ko'raman. Bo'yi nima qilgan paytimda buni foydalanib ko'rgan paytimda yaxshigina o'xshagandi. Xo'sh, mana tomga chiqarib olasizlar va do'stlaringizdan dropdi, demak, qizg'anib lut qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Kirsa do'stlaringizni albatta atmetga qilib qo'yinglar. Do'stlarni qaytarish uchun qayta tirilish signal pisaleti sheriklaringiz agar nok bo'lib, tabit bo'lib ketdi degan bo'lsa, mana bu yashilchalarga bormasdan turib bitta chaqirasizlar, thanks deb keladi. Mana bu yashillarga borish shart bo'lmaydi. Agar bu yashil flergani otgan paytlarizda animatsiyalari juda ham super tarzda o'zgartirib berilgan. Biz robotni kill qilishga harakat qilamiz. Bu yerda, demak, nimasini yo'qamiz va bizda birinchi otilgani yaxshi, bizda zarjat bo'ldi. Yana bir marta otamiz. Bitta to'liq nima bermas ekan, demak bermas ekan, animatsiyalari, kill animatsiyalari va o'sha knock animatsiyalari o'zgargan. Yaxshi qilib tayyorlab berishgan. Super. Endi buni qilib otib ham yuborib, qarang, sizlarga yoziladi lekin. Ana shuni sakratib o'ldirib yuborsalaringiz ham sizlarga kill yoziladi ekan. Juda ham ajoyib. Magnitda o'tvorib yozishini sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Mana hech qanaqangi damang yetkazilmagan va biz o'tiramiz. Qancha joni ketadi? Ikkinchi otishdan keyin bu menimcha nok bo'lsa kerak. Nok bo'ldi. Ko'rdingizlar, yiqilib nok bo'ldi, lekin bizga kill sifatida yozadi. Tepib buni kill qilib yuborsak bo'ladi. Hozircha buni mashinada kill qildi deb ko'rsatyapti. Balki obnovleniyadan keyin bizlarga buni ham o'zgartirib, chiroyli qilib berishar. Demak, bizda keyingi ultimate'imizda full skin ko'rinishi taqdim etildi. Mercury Askar deb nomlangan kostyum. Kostyumchi doimgidek qizlar, ya'ni ayollar uchun tayyorlab berilgan. Arjasi to'lig'icha ko'rinmagan, bu haqida yana keyingi ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, sizlar uchun tayyorlab video qilishga harakat qilaman. Demak, keyingi superkarimizda yana bir rasmi taqdim etildi. Juda ham ajoyib tarzda tayyorlab berilgan rasm va uni ko'plari kupe va dacha uchun bo'lishi aytilmoqda. Bu superkar kelganda siz ochasizmi yo'qmi, albatta izohlarda yozib qoldirishni unutmanglar. Videoni ko'rganlar bo'lishi mumkin. Telegram kanalimga oldim tashlagandim va Mumiya X kostyum bo'lishi haqida ayrim kanallarda, demak, videolar tarqalishni boshladi. Lekin bu Mumiya X kostyum bizda chiqmaydi. Bu allaqachon Kitayski PUBG, ya'ni Game for Peace'da chiqarib bo'lindi. Endi adashmanglar, bu otlar, mumiya ot va mumiyani bizga buni chiqarishmaydi. U bilan birgalikda P90 kelgan ekan. U bizga emas, lekin Game for Peace, ya'ni Kitayski PUBG'da taqdim etildi. P90 ham juda ham super tematikaga mos ravishda mumiyali P90 qilib tayyorlab berilgan. Endi 5ta Royal Pass'ni o'z egalariga topshiramiz. Men sizlarga 2000 ta like so'ragandim, siz yig'ib berdingiz. Demak, biz Royal Pass rozigrishini o'tkazamiz. 2100 ta kommentariy bo'lgan ekan. Bu yerda o'sha videoni joylashtiramiz. Xo'sh. Mana videomiz joylashdi. Demak, startda bo'lsamiz. 1015 ta kommentariya bo'lgan ekan. Barcha g'oliblarimizga albatta omad tilab qolamiz va men bloknotni ochib qo'ygan holatda barchasini yozib olishga harakat qilaman. O'tgan safarki natijalar polnostor nima Telegram kanalimizga joylashtirildi va 350-500 dan boshlab bizga tashlab berildi 100 dan. Bu yerda ID yozinglar to'g'rilar, iltimoslardan Ghost UZB B011
Ман боркали сиздарды топа олмайма. ID бу 5 дан бошланады, ген глобалники 5 дан бошланады. Ош учун оша ID-ларыңызды жазып қолдырыңыз. Кейінгі комментарийге өтеміз. Мана шунақа ID-ні қолдырсаңыз, біз сіздерге Royal Pass-ларды ташлап береміз. Никнейм билан біз топа олмаймыз. 3-чи ғолибимизни аниқлаштирамиз. Омад деб қўйдилар, гап йўқ. Ўзига ҳам омад кулиб боқди ва бизда 3-чи ғолибимизга айландингиз. Асадбек гап бўлиши мумкин эмас. Хўш, 4-чи ғолибимиз ва сўнги ғолибимизни аниқлаб оламиз. Бизда, демак, Алибек Мурод деб номланадиган обуначимиз бизда ғолиб бўлди. Бүгінге сіздер үшін тәрләген видеом үшіннен иборат еді. Біз аны полностью розыгрышлады штрог еттін, ғолып бөлін ва яңгіліклеріні, ең сөңгіліріні бізден біліп олын. Қайыр, саламат, бөлін.